ilim sahibi bo'lmagan, ya'ni dini ilmlarni puxta o'rganib, ustozlardan ruxsat olmagan ommiy odamlarni dini ilmlarga aralashishini ofati deb o'tadigan bo'lsak, bu narsada ham juda ehtiyot bo'lishimiz kerak. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam bu din ishini amir gapiradi, ma'mur gapiradi yoki riyokor gapiradi deganlar. Dini diyonat, shariat ahkomi, e'tiqod, halol harom masalalarini dini rahbar gapiradi. U o'qigan, o'rgangan, bilgan, tushungan hamma narsasini, nimani qayerda aytganini biladi. Yoki o'sha dini rahbar o'zi ishga qo'yib qo'ygan, tayinlab qo'ygan, imom qilib qo'yganmi, qozi qilib qo'yganmi, siz o'zingizni mahallangizga javob berasiz, qavmingizga javob berasiz deb qo'ygan, ularni ham hujjati bor, shahodat namasi bor, o'qiganligi bor, ilmi bor, ana shular gapiradi. Demak, boshliq gapirsa, boshliq qo'ygan odamlar gapirsa, endi boshliq ham bo'lmay, boshliq ham qo'ymay o'zicha gapirayotgan odam riyokor ekan. O'zini maqtash uchun gapirayotgan bo'lar ekan. Men ham dinni bilaman. Men ham din to'g'risida fatvo beraman. Men ham aqidani tushuntiraman. Mana gapim bu, ana gapim bu deb nima da'vo qilish yo'liga o'tish bo'lar ekan bu narsa. Bu esa nihoyatda katta balo ofatlarga olib keladi. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamning hadislari bor. Kimga xato tariqasida fatvo berilgan bo'lsa, gunohi fatvo beruvchiga bo'ladi. Bu bir. Ikkinchidan mashhur hadislari bor. Ajra'ukum alal futya, ajra'ukum alan nari. İçinizde kim fatvo berishga jur'atli bo'lsa, qo'rqmay fatvo beradigan bo'lsa, do'zaxga tushishga jur'atli bo'lishi bo'ladi deganlar. Fatvo berishni o'ziga yengil sanagan odam do'zaxga tushishni ham yengil sanab qo'yaversin deganlar. Shuning uchun dini diyonat, e'tiqod, shariat, halol harom masalalarida bir og'iz so'z bilan odam kofir yoki mu'minga aylanib qolishi mumkin. Bir og'iz so'z bilan yo jannati yo dozaxi bo'lib qolishi mumkin. Ana shu e'tibordan hammamiz nihoyatda ehtiyot bo'lishimiz kerak. Ayniqsa hozirgi kunda bu dard, balo nihoyatda avj olgan. Nihoyatda tarqalgan. Ajoyib bir holatga kelgan. Hech narsani bilmaydigan odam boshqalarga fatvo beraveradi, halol harom, jannat do'zaxni gapiraveradi. Yangilaridan men sizlarga aytib bersam, kecha juma kuni ikkita yigit so'rashyapti. Kecha deyishyapti, endi kecha bo'lsa payshanba kuni bo'ladi. Ko'kchadagi masjidga 5 ta janoza kelibdi. Peshinga. Janozalarni tartibiga qarab qator qo'yib turib, domla so'rab, boshqa qilib, hamma nimalarni qilib janozani o'qibdilar. Keyin mayitlarni ko'tarib qabristonga yurib qolsa, bittasi shu noto'g'ri bo'ldi debdi. Hali odamlarga. Bu noto'g'ri bo'ldi debdi. A nimaga noto'g'ri? O'zi doim shunaqa bo'ldi. Yo'q, bu bo'lmadi. Nimaga? 5 kishiga bitta janoza o'qildi. Qiyomatda qaysi biriga bo'ladi bu? Debdi. Desa haligi savod yo'q odamlar, to'g'ri aytibdi bu deyishibdi. Haqiqatdan debdi. 5 ta odamga bitta janoza o'qsa, qiyomatda qani janozang deb qolsa qaysini ko'rsatadi? Shuni ular ham shak mendan so'raganlar ham shunga o'tibdi ko'yna endi. Mendan so'rashadi. Men aytdim, bunoq gap yo'q. Rasul akram alayhisolatu vasallam sahobalarga, xususan Uhud jangida bo'lgan shahidlarga hammalariga shunaqa qilib o'qiganlar. Hamma kitoblarda shuni aytilgan, hammasiga o'taveradi. Hech bunaqa gap yo'q edi, yakka-yakka o'qisin degan desa, men o'sha odam. U odam kim? Hech kim bilmaydi. Birov nomini ham bilmaydi, boshqasini ham bilmaydi, lekin shu gapni aytib odamlarni ichiga fitnani solib qo'yib ketibdi. Undan 2 kun oldin birov aytadi, bola emizadan ayol ro'za tutsa bo'lmaydimi? Yo'q, nimaga? Ixtiyori, bolasi zarar ko'rsa, o'zi zarar ko'rsa, ro'zasini ochib yuborsa keyin tutib beradi. Lekin zarar ko'rmasa, tutaveraman desa o'zini ishi, desam,
keliniz tutuyordular, bolası ham o'zi ham yaxshi edi. Adamlar bola emizgan ayol roza tutsa bo'lmaydi, ochirish bor dedi. Mana o'zimga bo'layotgan gap endi men. Kim o adamlar? Qayerdan olishdi bu gapni? Qana qilib olishdi? Unaqa narsalar haliga aytganda bir kunda, to'rtta, beshta shu keladi, aylanib u yoqdan bu yoqdan. Falan yerde bu yaptı, bu yerde bu yaptı. Bana o çimin rata mescidine bir eri hatın kereşipti. Yani yaş adamlar eken, ona karıp kamaya. Kir dediydi, oturuşup, keriyle, hizmet, bizi nikah koyuyla. Kan akıl nikah kılığımız. Yeni turmuş kılığımız, yok, turmuş kılığımız falan sihir buldu. Nime ki nikah kılığı babamız, uruş kol değiller mi, talak buldu mu? Yok, talakın bugünü yok. Nime ki babamız nikah kılığı yapsalar dese, Palancı ayette bir nikah ilanı yengilatı olaylar dedi, çünkü kediydi. Damlanı yapı. Yani eri hatın, ahal inak, yaşap durup da, uruşu yok, cancali yok, şubhası yok, hiç nesası yok. Bağırıp dedi, de, maske nikah ilanı yengilatı olaylar dedi, bulması bulmayı dedi. Bana bunu hoşçakalın derseler, hemmesi bana tıl afatı yeken. Tıl afatı yeken, Şeriatga demek xilof ekan, bo'lmaydigan noto'g'ri gaplar ekan. Shuning uchun dini ta'lim olmagan, dini boshliq bo'lmagan, dini mas'ul bo'lmagan, ustozlardan ijozat olmagan odamlar fatvo berishga hech demak o'tmasliklari kerak, doimo o'zlarini saqlab turishlari kerak. Bunaqa misollarni men aytsam tongatcha aytaman, o'zim eshitgan, o'zim ko'rganlarini aytsam. Xilma xillari, har xillari, yoqoyni o'shadigan darajalar bor. Hammasi mana shu gap. Buzg'unchilik, odamlarni tashvishga qo'yish, iymonida, e'tiqodida, demak, qandaydir bir shubha tug'dirish va shunga o'xshagan narsalar bilan to'la hammasi. Alloh saqlasin, bunaqa narsalarga hech mu'min musulmon odamlar yaqin bormasliklari kerak. Bunaqa jur'atli bo'lib Alidaqa do'zaxga jur'atli bo'lganlarni qatoriga mutlaqo qo'shilmaslik kerak bo'ladi.